Qashqadaryoda Ozodga shart hozir 5 ta xom tuxum yuttiramiz. Aka, men yuta olmayman. Ochig'i yuta olmayman. O'zi yutganmisan hech? Yoshligimda bitta yutganman, qusib yuborgan. Aka, boshqa boshqa narsa qilaylik. O'zingiz ichganmisiz? Men ichganman, jonim. Bismillah. Nima qilay, nima qilay? Tortib olasan. Ha, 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 Ozod. Давай, давай. Tuxum yoqmaydi. Hech nima qilmaydi, давай. Qo'llarim og'riganlari hali ketmadi. Bittada tortib ol. Yo'q, Mana, mana. kichkina-ku teshik. Po'chog'i tushib ketdi, po'chog'i. Mana shunaqa ichish osonroq menimcha. To'rt ol. Ha? Gap yo'q. Bittada mana shu. Bas. Давай, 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 давай. Ketdi jonim, uchinchisi. Nimadir ichi yo'q, nimadir. Yo, yo, yo. Shunaqa yoqmayapti. Menga yoqyapti. Aka, boshim ham aylanadi. Mayna shifo akam. To'yib ovqatlanib olgansan uni ustiga. Ketdi. Mana, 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 qorningizga qusaman aka. Mana. Men ulguraman, qochaman. Tort, tort. Yutqizdim. Zo'rmi? Manda zo'r. Qara. Zo'r. Zo'r bo'lsa, dash davom et. Aka, ichi. Samarqandda bo'ladi. Samarqandda gaplashamiz. Yutqizdingmi? Men yetdim ichkarida. Yutqizdingmi? Ha.